Mana bugün 28 yanvar. Farg'ona, mana Marg'ilon, Quruq, Razilka. Farg'ona shahriga kiryapmiz. Сегодня 28 января. Находимся в Маргеляновске, Круг, Развилка. Вот едем в город Фергана. Чап томанда бывший молочный комбинат. Атеки автобаза. Автобаза дом бита. Ремзавод. Mana shaharga Farg'ona shahriga kirib kelyapmiz. Chap tomonimiz Vodostroy. Yangi Marg'ilon, oldingi Vodostroy. Mana Farg'ona darvozasi. Bu tomonda Oblgay. Mana Farg'ona darvozasi. Velikom Fergana. Mana o'y tomonda Oblgay, mana Farg'ona darvozasi. Mana kirdik Farg'ona shahriga, mana bu Oblgay. Yormaziga qarab ketyapmiz. Prez. Chevrolet narozhniy prez, na vot yo. Ha, chap tomonda Yormazor mahallalari. O'ng tomonda tomonda oldingi bo'shchi zagatkan to'ra oblastnoy. Chap tomonda hozir akademik litsey bo'lgan. Mana Yormazorga kirdik. Mana bu tomonda shu Yormazor masjidi bor, jome masjidi. Soat ertalabki 7. Время 7 часов утром, 28 января. Она мачет, Yormazor мачет. На Фарғона шахры кирьяпмыз, Yormazor махалатыге. Mana Yormazorga keldik, chap tomon vokzal, avtovokzal hozir ne rabotayet сейчас. Yormazor svetofor. O'ng tomonda neft baza. Emel kombinat. Chap tomonda bivshiy mias kombinat i tomatniy zavod. Konserva zavod. Yaxshi, yaxshi. Hozir bu nima keldi? Nima qilay? Yurishimdan telefon qilaman. O'sha nimaga borib, borib yuraman. Mana o'ng tomonda metalon priyom punkt bo'lardi. Chap tomon konserva zavod. Bivshiy. Pirakroskadan chap tomonga kirgili. O'ng tomonga aeroport. Taxi park. Napriyama hokimiyat oblastpolkom Ferganovskiy. Mana o'ng tomonga yurdik. Сторона Т.
taksi park, aeroport. Bu şey skobulup. Stansiya skobulup. Çap tomon ulitsa. İnstitut, ped institut, mana. Eski obolgaz yo'li. Bu şey 11-chi trest yo'li. Mana nahodimsa Gorod Fergana. Strona aeroport yedim. Strona obolgaz. Раньше была дорога отсюда на левой стороне, сейчас уже Ферганский город круг сделали, прямо аэропорт, и новая дорога, вот круг, новый круг. Чапки облгаз, таксипарк, Турга, аэропорт, Янги ол, Янги круг буган, стадион буган, Стеклал ойн таманда, мана. Стадион Стеклал, Янги стадион буган. Yani köçeler. Ana stadyon ıstıklar. Çaptamon yani güyler. Bana adır Farg'ona şehrimizde şu yani stadyon bugün bana. İstiklal namı. Bana yol yok da şu eski gerçekten 11. trest yarıdan yol bugün kuruk. Aeroport ki bana yüler yani çıkan bana. Mana bu o'sha Yormazordan kelish quruq tomonimiz aeroportga ketadi. Stadionimiz mana. Istiqlol stadion. Farg'ona shahrimizga mana. Yangi yo'ldan yurdik, o'sha eski Satkaydan keladigan yo'l bo'lardi, o'sha kengaytirilib, Vayga chiqamiz, eski Vay yo'liga. Svetobor Vay bo'lsa, eski Arentrovkamiz mana. Bu ham yangi ko'cha. Chap tomonda taksi park, oyun tomonda aeroport. To'g'ri voyenkomat tomonga yurdik. Voyenni garadok, obul voyenkomat tomonga qarab ketyapmiz. Voyidan çapka yurdik, eski arentrubga taksi park va yerdan çapka yurdik mana. Endi o'ng tomonda kabaretni texnikum bo'lardi. Chap tomon mana bu yerni chaslarimiz. Hozir to'g'ri eski chekishura mahallasi ATS Nurxonga ketyapmiz to'g'ri. Eski Çekşura mahallamız. Çap tamam diyemiş eski ve yeni çatlarımız. Desant. Desant uyu çat. Obul vayın kemat çap tamamdı. Oldin Hamza Farg'ona avtobus shu yerdan chapga burilardik. Oltariq Hamza Farg'ona avtobusimiz mashhur bo'lardi. Mana hozir Chekishura ATS Perekrostga kelib qolay dedik. Undan keyin o'sha Kurug Nurxon burildimas. Mana hozir Choroha chapga
o'sha to'g'rida yuraymiz. Ha, to'g'ri yuramiz. Chap tomonga bog'. Istirohat bog'idan chiqamiz, o'yin tomonga aeroport, Eklad Ruskiy kladbishi o'yin tomonda. Ha, va'dildi yo'li. Ana burchak eski ATS binosi mana. O'yin tomon o'sha Ruskiy kladbishi aeroport yo'li mana hozir ATSdan to'g'riga Ruxonga qarab yuryapmiz. Hozir Ruxon. Mana shu svetofor Nurxon kurukda. Nurxonga yaqinlashdi. ATSdan kelyapmiz. ATSda o'tib boryapti. Mana hozir o'sha Nurxon kurukka keldik. Qurilda massiv branshi. Mana Nurxon. O'yin tomonda Nurxon kino teatrimiz mana. Chap tomon Gasanesa do'stlik. Ha, mana Nurxon teatrimiz turibdi. O'sha Nurxon teatri. To'g'riga oqariq, o'yin tomonga aeroport tennis kort. Do'stlik. Gastenin sahası. Bu Farg'ona haqiqati gazetasının nimasi? Zdaniyasi. Birinchi dom bo'ldim. Mana o'sha Nurxon chorahasida, mana o'sha eski gastenisa do'stlik. Mana Ferganskiy pravdani idorasi. Stadion oqariq. Bu endi o'sha oldingi domlarimiz, domning nomeri necha ekan? Nariga kirpichni dom, bular ko'pni panelni uylar. Joylashdimi? Nurxon kurugidan Roza Masjidamiz mana chap tomon shu Nurxon kino teatri mana hozir tennis kort tomonga qarab ketyapmiz. Tomonda Ablasni 3-chi Gorbalnitsa Samarqand viloyatining Oqdaryo rayoni bor. Bu g'allaron nima qiladi-da? Shuning uchun Oqdaryo qayerda deyapti. Jizzaxda. Samarqand bar uchalib bilmaydi. Tennis kortga keldik. Chap tomon bo'y. Tennis kort. Chap tomonda Akademik litsey. To'g'riga Qirg'iz mahalla. O'yin tomonga aeroport. Mana Proza massiv. Tennis kort. Aeroportga qarab ketyapmiz. O'yin tomonda Oblastnoy detskiy balnitsa. Chap tomonda Bushi avtobaza. O'yin tomon balnitsa. Oblastnoy detskiy. Chap tomonda o'sha Akademik litsey hozir raqchi Bufshi avtobaza 2504 avtobaza shu yerda bo'lgan oldim. O'yin tomonda
Şu yaşlar bağı bana zayıta после это русский кладбище именно это перекрестка чап таманда дасав а мага чыкты колонна ана ошо чап таман 9-нчы апта база вообще кейин дасавты гаражы болар иде мана дасав Hazır. Aa, daha da saf. Erganovski. Bette. Hafta durum bu arada. Hazır. Yüler düşüptü. Bette oyun tamamında üç ara aynı şey bir şey. Zavod, samolyot zavod. Abi ya zavod bana hazır. Bana. Oyun tamamında göçü. Abi ya zavod. Çaptam aeroportumuz. Aeroport kiki de yapmaz. Şöyle yana aldın ki avasyonu zavut bulardı olur. Başka zavut bulan. Ama çap tamamımız, aeroportumuz bana. Ne bu? Halkara aeroport, Ferganovski. Oyun tamamen gel. Yarımızar, taksi park. Çap tomon aeroportumuz hazır. Chimyon tomonga ketdik uni. Tomon Chimyon de yo'li. Ana aeroport mahallamiz. Chimyon tomonga qarab ketyapmiz. Shahardan chiqdik, Farg'ona shahridan mana o'sha portumuzda yönündeki mahalleler. Çap tomonlar ge. Yangi mahalleler çıkın. Restorana Chimyon yedim. Satkayevski daroga, Chimyonovski daroga. Mana shu maktab aeroportdagi maktabimiz. Nechinchi maktabligini bilmaymiz.